Buni o'qchi. I want to drink strawberry milk. Ovozing xuddi jangchi askarlarnikidek chiqyapti. Bunaqa bo'lmaydi. Hay. I want to drink strawberry milk. O, juda zo'r chiqdi, qoyil. Men senga xuddi shunday gapirishni o'rgataman. Faqat yaxshilab qarasang bo'ldi. Mana bu ikki so'z qanday o'qiladi? I want to. Yo'q, unday o'qilmaydi. Bu so'zlar birlashib ketadi. Mana qara. Wanna. Wanna Ha, xuddi shunday. Unda mana bu so'z qanday o'qiladi? drink. Amerikada seni o'ldirib qo'yishadi. Bu so'z boshqacharoq o'qiladi. Masalan, Drink. Drink. They drink. Drink. ha shunaqa. Qani mana bu so'zni o'qichi? Strawberry. Hoy. Yo'q, unaqa emas. Bu so'z bunday. Strawberry. Strawberry. Ha, biroz yumshatibroq. Strawberry. Strawberry. Endi yaxshiroq. Qani endi oxirgisini o'qichi? Milk. Sen tilingni ishlatmayapsan. Buni biroz o'zgartiribroq o'qish kerak. Milk. Milk. They milk. Milk. Ha, juda yaxshi barakalla. Endi hamma o'rganganingni bir martada o'qib ko'rishga urinib ko'rasan. Qani boshladik. I want to drink strawberry milk.